Assalomu alaykum. Andra, yaxshiman. Men ismim Qurbon. Men Qozoq. Andagi Urumchida, Shinjonda, Jungoda qanday ishlarimiz bo'lsa desangiz bo'ldi. Bir amal qilib bitirgil bo'ldi. Ham ishlarcha. Chata yo'q, menmo kuchlik odam hali ham o'zingiz tushunasiz. Men sizga e'lon talab qo'ymayman. İşler olsa yardımlaşıp tutsak bo'ldi. Sizga hech qanday ziyon tegmaydi. Türkiye hükümeti bilen Cumhuriyet hükümeti do'st. Türkiye hükümeti O'zbekiston, Qozog'iston, Türkiye degan davlatlar bilan hech qanday hech qaysi g'abi uning muddasiga taqishliq ish yo'q bu yerda. O'zimizni savdo qilib yursak, sizga foyda yetkazsam, siz menga yordam bo'lsangiz. Başka gap yo'q, shu tanishib qo'y degan gap aka. Xato tushunmangiz. Endi Turkiyaning ahvollarini bilsiz, bu yerga odamlarning ahvollarini bilsiz. Shuni o'z bilan do'stlar barlashib o'tildi. Mendan sizga bir bunchalik ziyon kelmaydi, uni xotirjam bo'lingiz. Aralashib, paranglashib o'tib turdi. Mayaq tishlaringiz bo'lsa dengiz. Aka. Ma'qul, rahmat. Sizning ovozingizdan, gapingizdan bir adam tushungan bo'ldi-ku. Mening ovozimdan, gapimdan sizni tushungan bo'lishingiz mumkin. Bu qanday adam? Chata yo'q. Bundan aralashib turlar, aloqalashib turlar. Siz masalasini men tushunib qolasiz. Chata yo'q. Men shu ko'nglim tuz. Nima gap bo'lsa ochiq deydi bola. Bundan keyin barlashib turlar, chata yo'q. Menda sizga ziyon, foyda keldi, hech qanday ziyon kelmaydi aka. Lazım narsalar bo'lsa dam shu o'ljadan duribchidan oldirdi g'oyat narsalar bo'lsa. Chata yo'q, qo'limiz yetadi chiqib Jungoning hamma yerga. Ba'zi chetlarga yetib qoldiramiz. Ma'qul aka, o'zingiz qabul bo'lsin. Oilangiz yaxshi bo'lsin, baxtli bo'ling. Mushu Jungoning siyosatlar shunday yaxshi. Mushu Jungoda emas, sizmi bilasiz aqcha xabarlarni ko'rdingiz. Jungoda hech qanday ish qilmay uyda uxlab yatsam tamoq yo'q, o'lib qoldigan ish yo'q, hukumat baqadash qilib. Hech qanday ish qilmasam qozoq ichib o'lib qoldigan ish yo'q. Yo'q degan oyga necha yuz berib ish qilib, shu qo'sqin to'qildigan ishlar va bekorlik o'zi periyodida yo'llar shunda taraqqiyot tez. Hozir xalqning shunda turmush yaxshi bo'lib ketdi. Ham uy bilan aloqalashamaganlar va o'zlarini qo'rqinchlari bor odamlar ham nimda aloqalashamaydi, normal aloqalashayotganlar jiq davrda hamda. Men Qurbonov komandanman adam ketib men tushungandan hozir asosan qilsak bo'ldi, ishni chata yo'q. Sizni bekorga yordam qilmayman. Sizni mana cho'nchoqlar qilmayman, undan Jungoda iqtisod masala yo'q, uni bilasiz. Hamda o'zingizning ko'nglingiz o'tgan ish bo'lsa, sizni maoshni chiqib qilib beraman deb demayman herkes. Hech kim bunday gap qilmaydi. Ko'nglingizni o'tab, ma'larni xato maoshni manda qilish kerak. Ya bo'lmasa to'g'ri manda qilish kerak deb o'zingiz ko'nglingiz o'tgan ishlarni bo'lsa, desangiz hamda qolgan ishlarni ham ko'rish qilsak bo'ldi. Afkamanda mening ajitim botdi, shunday yordam. Rahmat aka, rahmat. Ma telefonim tunagan shirkatga qolibdi-ku, shuning bilan gap qaytaraman hozir gap. Shirkatga chiqib yaxshi bo'lib turadi, yaxshi tutib, salomat bo'lib, aloqalashib turlar. Bo'ldi aka, bo'ldi. Men borman Turkiyaga shu bir ishqayning ichida borib qolish mumkin. Basam oshxonada bir tomoq yeyman bu. Chatayoq bo'ldi, aralashib o'tamiz. Turkiyada bo'lsangiz, men aralashib o'taman. Turkiya hukumati, ya Dubay hukumati, men Saudiya hukumati hech qanday hukumatga ishlar bilan karim yo'q aka. O davlatga bir ziyon keldigan, davlatga ta'sir qiladigan ishlarni qilmayman. Shuning ko'p davlat bu. Hozir Turkiya davlatiga 1% ta'sir qiladigan Turkiya hukumati to'g'riliq hech qanday xabar menga lozim emas aka. Hozir hukumat nima ish qilyapti? Zo'ntuqsa prezident nima ish qilyapti? Erdo'g'an nima ish qilyapti? Hech qanday xabar menga lozim emas. Hem de o yerga mesela Suriye'ye olsun, Afganistan'a olsun, bağlarının hem %99% hemiz pişayman, pika kıttıkma, böyle bizden aldap da o kadar %99% aşında. Ben hem de hemimizin bilime,
Afg'onistondagilarmi, Suriyadagilarmi hammamiz. Assalomu alaykum aka, ayimiz muborak bo'lsin. Sening salomat, ayingiz baxtli bo'lsin. Bizda ayt aytchu, shuningga men aytga qilamanmi desam, sizlar bugun aytgan qo'y, hozir o'ylab qo'yasizlar bugun aytib, men aytgan qilmoqman. Bular boramilib taqqa chiqib aylanib kelgan, bugun shirkat kelgan, avayam ma'lum gapingizda. Bo'ldi, aloqalashib turlar. Tonidiki, nandiki, shu sizning WeChat'ingizni bildiki, shuni bilaman o'zim. WeChat'ingizni qo'shib, tanishib, ag'aynilar tanishib etlar degan maqsad, boshqa maqsad yo'q. Turkiya sodlar bo'lsa, o ishlar bo'lsa, sizni desam, o'rimchiq kesingiz men bor. Men shu kelayni bir oydan keyin Turkiyaga chiqsam, parangizni ko'rsak bo'ldi, har xil sodlar qilsak bo'ldi.